Ko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan Kenagas mukammal qurilish MChJ tomonidan qurilgan 7 etajli domimizning 6-7 etaj qismlarida kvartiralarimiz sotiladi. 1 kvadrat narxi 5 million 800 ming so'm. Albatta, kvadrat kattalarga kelishiladigan holati bor. Kelib shaxsan ko'zlaring bilan ko'rib, реальный quruvchilar bilan baraka qilishliklaring mumkin. Albatta, bu videoni ko'plab yangi kvartira sotib olaman deb yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Shu joyimizni sizlarga qisqachagina обзор ni boshladik. Mana domimizning umumiy ko'rinishi 6-7 etajlarda mavjud. Pastda mana chiroyli детский площадка lar va зеленый zonalarimiz mavjud. Mana полный atroflarimiz, mana полный dom atroflarimiz. Bir xonali, ikki xonali va uch xonali kvartiralarimiz mavjud. Albatta, narx-navolarini katta kvadratli kvartiralarimizni kelishsa bo'ladi. Sizlarga kvartiralarimizni ham birma-bir обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu bir xonali kvartiramiz. Bu kvartiramiz kvadratga keladigan bo'lsak 40 kvadrat bo'ladi. Eshikdan kirganimizda o'ng qo'l tarafda barcha qulayliklarga ega sanuzelimiz mavjud. Buni oldida esa oshxonamiz bor. Oshxonamiz oldida bitta yotoqxonamiz bor. Mana bu joyda bitta yotoqxonamiz bor. Albatta, bu kvartiralarimiz subsidiyaga tushadi. Kadastr hujjatlari tayyor. Birinchi qo'l quruvchini o'zi bilan xarid qilishliklaring mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.